Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi dars jarayonimiz oqsilga boy bo'lgan muzqaymoqli krem tayyorlash. Muzqaymoqli krem tayyorlashda bizga kerak bo'ladigan mahsulotlar 500 gramda hidi yo'q qaymoq hamda 300 gramda shakar va suyultirilgan vanilin essensiyasi kerak bo'ladi. Biz avvalambor qaymog'imizni mikser idishiga solamiz. Qaymog'imizni hidi bo'lmasligi kerak hamda o'rtacha suyuqlikdagi qaymoq kerak bo'ladi. Quyuq qaymoq tavsiya etilmaydi. Sababi qaymoqqa shakar solganda qaymog'imiz chirib qolish ehtimoli bor. Shu sababli o'rtacha suyuqlikdagi qaymoqni olishingizni tavsiya qilaman. Sof ham oldik, ana endi shakarimizni solamiz. Shakarni ham solib oldik, ana endi qaymoqni yaxshilab aralashtirib olib muzlatkichga 30-40 daqiqaga qo'yib olinadi. 1 soat mobaynida muzlatilgan muzqaymoqli kremimizni oldik. Bunga oz miqdorda vanilin essensiyasidan qo'shib 2-3 tomchi qo'shiladi. Bu ta'm berish xususiyatiga ega. Va mikserda gul tushguncha aylantirib olamiz. Muzqaymoqli kremimiz ham tayyor bo'ldi. Kremimiz mana shu holatda bo'lishi kerak. Bu kremni istagan shirinliklaringiz bilan bezatib, tanovul qilishingiz lozim bo'ladi.